O, давай, Husanov, Husanov, qaytar, Husanov. Zo'r. O, quyoncham, qattasiz? Ay, ay, ay. O'tkazib yubor, Yusuf, Yusuf. Quyoncham. Bunday qo'y. Ha, ketdi, ketdi. O, уже kelinni jahllari chiqdi, уже sansirab qayerdasan, quyon deb yozibdi. Jahli chiqyapti, xavotir olyapti-da. O'tkazib yubor SMSni. Usha, usha, usha. Kir, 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 kir. Video qiling deyapti. A, qo'y, oxirigacha ko'raylik. Video jo'nating deyapti. 5 minut ketadi. Hozir 1 minut, o'lib ketaymi men? O'lib ketaymi? Jonim, nimaga xavotir olasiz? Men bolalar bilanman, mana. Jahlingiz chiqmasin, futbol ko'ryapmiz. Keyin men sizga yana aloqaga chiqaman, xo'pmi, jonim? Bo'pti, xo'p, xavotir olmang. I love you. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Atrofni ham ko'rsating debdi. Ko'raylik. Ha, 5 minut. Ko'rmas ekanmiz. Ha, endi atrofni ko'ray deyapti, kim qizlar yo'qmi deyapti. Jonim, mana atrofda hech kim yo'q, xavotir olmang. Qizlar yo'q, hammamiz bolalar, ha, bolalar o'tiramiz. Endi bugun bayramida xafa qilmay deyapman-da. Bo'ldimi? Ko'rsak bo'ladimi endi? Assalomu alaykum, kechirasiz. Boydan beri kuzatib o'tiribman. Juda ham tanish ko'rinyapsiz. Ismingizni bilsam bo'ladimi? Manimi? Achotello. Nima? Achot Tello, Achotello. Familiyasichi? Achotullayev. Bana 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 vay vay bana vay.